Yana fundamentlarni полный chiqardik, kanalizatsiyani. Yondan тройник qo'yib, yana yerga o'ng qo'lda раковина bo'ladi. Unda kanalizatsiyani полный уклон bilan chiqardik. Gidroplastmada, ova, gidroplast, yana trubalar zo'r. Gidroplast. Shunday mahsulotdan ishlab turibmiz. Yana hammasi Olmazor rayonida to'shib, аккуратно deb challarni ko'rsatamiz. Undan challar montaji. Bu yoqda endi kir mashin bo'ladi. Bu yerda душевой, раковина, unitaz. Bu yon tarafimizda посудомойка, кухня. Bu yerda nasosimiz bo'ladi. Shu video davomini ko'rib boringlar. Отопление ishlaridan полный qo'yib boramiz. Shunday xizmatlar bo'lsa, Xorazm santexnik servis telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Materiallar masalan Ehson do'konidan olingan. Do'kondan telefon nomerlarini qoldiramiz. Murojaat uchun agar xizmatlar bo'lsa, aytaverasizlar.